56 savolga qaraymiz. Nitrat kista molekulasidagi sp2 orbitallarda nechta elektron harakatlanishi mumkin? Demak, uchimizga nitrat kista strukturasi kerak. Chizib oldik. Mana shuni molekulasida sp2 orbitallarda nechta elektron harakat qilishini topishimiz kerak. Demak, sp2 gibridlangan bo'ladi hozir. Azot sp2 gibridlangan va kislorod sp2 gibridlangan. Bu kislorod esa sp3. Demak, topishimiz kerak bize sp2 orbitallarda nechta elektron harakatlanishi. Mana 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Demak, jami 9 ta elektron harakat qilar ekan sp2 orbitallarda. To'g'ri javob demak C javob bo'ladi. 55-savol bilan o'xshash.